aktivatsiya kletka hujayra, ya'ni hujayralarimizni uxlab yotgan hujayralarni uyg'otadi, поврежденный hujayralarimizni восстановить qiladi. Aktivator kletkamiz bu teragertsiya valna bilan ishlaydi, ya'ni to'lqin bilan. Bu lazer emas, nur emas. Teragertsiya valna degani bu, masalan, mana aeroportlarda hamma uchgan ko'rasizlar, bundoq ana kabinadan o'tamiz, o'tganimizda ekranda qiladi, bitta kompyuterda ichingizda nima borligini ko'rib turadi. Xuddi o'sha to'lqin mana shu apparat priborimizga qilingan. Buni o'ylab topib, foydaligini bilgandan keyin shunaqa pribor ishlab chiqarilgan. Ya'ni bu priborimiz nima ish bajaradi? Qon tomirlarini mikrosirkulyatsiya qiladi, limfalarni tozalaydi. Yana qaytaman o'sha savolga. Qonimiz, limfalarimiz, ichaklarimiz toza bo'lsa, biz hech qachon kasallanmas ekan. Даже 100 dan oshiq yoshga yasharkanmiz. Hammasi mana shu yeb ichayotganimiz ekologiyaning ta'siri uchun bizning organizmimiz zaharlangan. Endi bu даже kosmetический anaqada ishlatadi, mana ugrilada, har xil shramlarda, nimada, varikozlarda og'riqlarni qoldiradi. Mana hozir papillomalar ko'payib ketganda, to'lib ketadi papillomalarda. Вот папилломаlar kichkina papillomalar дукunda убирает, в один день убирает. 2 раза сделать, он начал уже падает уже. Папиллома с чего появляется? Папиллома появляется, потому что кишечникlarda parazitlar bo'ladi. Parazitlar bo'lgan organizm shunchaki aqlliki bizga предупреждение, demak kishechligingga ahamiyat ber. O'sha tashqariga chiqib, o'sha har xil papillomalar, dog'lar hosil bo'ladi. Обезболить qiladi, choch to'kilishi oldini oladi. Даже bizda chochlar oqarganlari bor. Chunki demak, chochimizdagi o'sha tegiga piyozcha bo'ladi-ku hujayrada. O'sha hujayrani to'yintirib, oziqlantirgandan keyin u уже anaqasi effekti balandroq bo'ladi. O'shanda choch to'kilishlarini ham oldini oladi. Yana bu da grijada, osteoporozda, artroz, umuman hammasi это домашний доктор. O'sha скоростda ishlaydi, xuddi fenga o'xshab ishlatiladi. Даже mana